Iltimos, meni o'z holimga qo'y. Maktabni o'lgiday yomon ko'raman. Bari jonimga tegdi. Baridan voz kechgim kelyapti. O'lgim kelyapti. O'laman. Baridan qutulaman. Endi barini tushundim. Tanangga tushish sababimni tushunib yetdim. Seni tanangni qarzga olib, maktabingga borishga menga izn ber. Va o'sha ifloslarni barini ichkaridan turib yo'q qilaman. Aynan o'shanda ortga qaytishing mumkin bo'ladi. Sonixon, qani ketdik? Hayotimizni o'zgartiramiz. Sonixon, nima bo'ldi? Nima meni sog'inganmiding? Nima? Xon Jemin, aynan seni ko'rmoqchi bo'lib turgandim. Jemin,